Kanonimiz bir tonnaligi aka 900 dollardan hisoblanadi aka. Puliga yarasha akkumulyatori katta qilib qo'yilgan. 1700 qilib beryapmiz bir tonnaligi. Rolamiz 220, 220, 240, 220 shunaqa bo'lib 100% kojadan ishlangan aka. Oyoqda ham qirilmasligi uchun bronepleonkalarni urganmiz aka. NFC BYD'lar kalitadan qo'yilgan. Shunda kelib turib tabloga jip qilasak aka, skuter yonadi aka. Yerda. Zashitasi ham bor, kimdir skuteringizni tushirib turib, yo'g'ligingizda yetalab ketmoqchi bo'lsa aka, mana avtomatik joyiga qaytib qoladi aka, mana. Gentrallarda yo'q, ABS tizimi bor aka ularda. Voy, yomonidan aka. Shuta balo. Zadni xodlari bor aka. Tabet zapchas, velosiped, elektronik zapchas hamma yog'i bor aka. Konteynerlarda keladi. Suvob yig'uvga, sotuvga alohida chetdan chiqaramiz. Vagondan skuterlar sotilyapti do'stlar. Boda Motorola 1.5 tonna bilan yuk olyapti do'stlar. Ilohim Alloh taolo ishingizga, umringizga, puringizga bersin. Allohim baraka berar bo'lib opatdan o'zi asrab. Namangan shahariga ketdi uje. Endi 1.5 dollarga 1 tonnali motor olish kerak yo'q. Ya'ni Boda Motoda 900 dollarga 1 tonnali motor oldi do'stlar. Yangi holatda. Assalomu alaykum do'stlar. Biz hozir Farg'ona viloyati Qo'qon shahridagi Boda Motoga keldik. Bu yerda motorollarni 15 xillaridan bor ekan. Kabinali, kabinasiz, hattoki pol 100% tonirovka oldigacha tortilganlarigacha bor ekan. Qaranglar do'stlar, orqa sponi yopilganligi, xaladenligi bor ekan. Eng asosiysi do'stlar, skuterlar turli xillari. Motorollarda benzinli deysizlarmi, benzinsiz deysizlarmi, lubo turlaridan bor ekan. Qaranglar do'stlar, 240 dollarga skuter suv tekinu, yangi do'stlar. Videoda orqacha tomosha qilinglar. İçkari sklad dostlar. Motorola'da yüzler, minler kılları bu. Videomuzu tomosha qiladigan bo'lsalar, to'xtab, ashtabda pauza qiling. Kanalimizni tomosha qiladigan bo'lsalar, Boda Motoda zavodiga borganmiz. Motorola'dan noldan yig'ilishini ham tomosha qilasizlar. Bo'lmasam biz videolarimizni boshladik. Dostlar, biz videolarimizni boshladik. Oldin sizlarga motorollarni har xil turlari bor, shularni tanishtirib o'tkazamiz. Keyin skuterlarga o'tamiz. Sonra ichkaridagi skladga kiramiz. Abdulaziz akam bilan. Assalomu alaykum. Musulmon aka, yaxshimisiz aka? Muallim aka. Siz aka ishlaysiz, rahmat aka. Acha endi motorollarda har xil turlaridan bor ekan, albatta. Bor aka, har xil turlaridan bor. Arzoni ham bor aka, pulga yarashasi ham bor. Mana manorimiz 1 tonnaligi aka 900 dollardan hisoblanadi aka. Pulga yarasha akkumulyatori katta qilib qo'yilgan. Sifati narxiga yarasha 900 dollardan qilib beryapmiz. Aka hamma qulayligi bor buni ham. Do'stlar, videoda boshda meni chiqqani xuddi shu hisoblanadi. Mana bu yerda telefonlarni qo'yib, tagida endi zaryadka qiladigani bor ekan. O, tablosi ham mana boshqacha ekan aka. Tablolar LED qilib ishlangan aka. Tepasida kulonkasi bor, moni shilvorilsa bo'ldi mana. Tablosi ham noodatiy uslubda. Bu bakovoylari buni tagida bo'ladi aka. Bakovoy, poylik, zaryadchi hamma yog'i bo'ladi aka. Motorlari qanaqa bilan? Motorlar 1.5 ming aka, motor va miya quvvati 1.5 ming, katta motor miya qo'yilgan aka. To'la zaryadkada 60-65 km yurib beraveradi, tezligi 40 aka. Tezligi 40. 40 aka. Olmoqchi bo'lganlar qanaqa, shekil kelib olib ketadimi? Shekil kelib olib ketishlari, shu fillardan shu videoni ko'rib kelgan obunachilarim, xaridorlarimizga bittadan kaska ham qo'shib beramiz aka. Keyin do'stlar, bu 900 dollarlik varianti soni cheklangan aka. Shuni hisobga olasizlar. Hosilaga boshqalarini tanishtirib o'tkazamiz. Bu 1 tonnaligida. Bu 1 tonnaligi aka. Mana, sifatini ham ko'ringlar. 1.80 ga 1.30 qilib ishlangan bort razmeri aka. Buna qizil ham bor edi-da? Bor aka, ranglari bor, ikki chuqur rangi bor aka. Keyingi turlarichi? Keyingi turlarimiz aka, mana kabinalilarimiz bor. Kichkiroq razmerdagi motorollarimiz bor. Mana 600 kiloli oldira oynalari bor. Bu yangi Vipsga kecha chiqdi bu. Dugalarga ham alohida e'tibor bering aka. E, kolonka ham bor aka. Kolonkasi ham bor, Bluetooth mikrofon, radio hammasi bor aka. Dahshat ekan. Oldida shabada misol uchun yomg'ir yog'adigan bo'lsa kelmaydi. Mayto, mana telefon qo'yib ketasiz. Telefon pastavka, zaryadka ham olaveradi telefon pastavkada. Bo, bular ham mikrofonniki? Ha, mikrofon, ovoz, palat, qo'y. Aqaba-qa o'tkazishlar. Bularni yangi Vipskasiki, eng oxirgi. Bu qanchalik orqasi? Xo'p, buni orqasidagi 600 kg yukta oladi, 1.60 ga 1.20 qilib ishlangan aka. И поворотнисы ке, бу ҳам дабавшни ёнарган, а? Битта калта очаличи. Бўлди, ака мана. Бу қарайлар дўст. Аваренка, ака. Ҳа, аваренка бар ака. Бу аваренкас, а. Повороти мана. Мана. Икки томонда ёнарган. Ҳама қулайлиги бор, 3 хил скоростда ишлайди ака моторимиз. Таблолар LED қилиб ишланган буни ҳам.
Akkumulyatör pulu ne için? Bunu pulumuz aki 1100 dolar. Akkumulyatör 58 kıp işlengen. 2023 sıfatlı akkumulyatör koyuları. Kilogramı giyem cevap veriyoruz akkumulyatörlerde. Kim bize hemen motorolumuzda balonu getirip olabilirsiniz. Sayvan balon koyuladı aki. Bu sayvan balon uzun bilgiyen beladı. Simli balon hesablanıttı. Yama geçişkende bu kadar bu pahamaydı bu balonu aki. Yaxşıdan ne? Yaxşı balonu, sıfatlı balon koyuluyen. Yani degiler ki? Abi yani degiler bana aldırı pol kabinası bu. Bir tane alayım motorolumuz hesablanadı aki. Pol kabinası zavatsı ki aldırı loop alayı faraları bile aki. Loop alayı faraları bile? Orkası kançalı kilo alı? Büyüm aki 1 tonla 200 geçe alıyor. 1.90'a 1.30 arka. Razmeri, orta razmeri. Bunu pulu ne pulu olan? Ha, bunu pulu aki 1400 dolar. Kep şette çubiram zahlan. Sağda oku tip bastı. Bunu rengini turkulan var idi? Var, turkul 5 yıl rengi. Ak, kara, mokri, kuk rengi var ki. Ben şu yeşilli toğra rengi var ki. Tipi de tumankelerini karayın. Tut talep dışlanıyor. Tut talep aki. Bu kulda ligrofke bula. Tipi paski kısız bula hemen aki. Yaşı kent ha? Zor aki. İçin ipte görseydiniz, silahı yap zor. Dostlar bana karayla. Maşina rulü, tablo, zadney kamerası var. Kalit aç ama. Ana kursatı yaptı. Bu tam hasta kançı ya mı? Hasta kançı, hemen yok. Ki rulü gidravlik. Gidravlik ya rul. O zadney kursa, mette zadney kamerası kursatı adam. Taksat kullar. Lükü var eken tepesi de, svetlara, çırağlara. Bima hot, hemen yok. Bu kança dediniz? Ha bunu aki 1700 kibere yapız, 1 tonna aligi. 1 tonna aligi. O yanıdaki şey yok, başka çamadeli gani. Ha bu aki 600 kiloli madelimiz. Hud düşünü, rulu adli çıkan aki. Motorola rulu hesablanadı bu aki. Bura 62, bura 30, 600 kiloli çüştü ala uğradı. 600 kiloli? Yani içini kursatı ya. Dostlar bana. Bir o mikrofonu var aki. Ha bunu 3 mikrofonla babındayım aki. Dvorni da elektron ne? Dvorni elektron ne? Tepeste lüküye mi var ki? Kuleliler mevcut ki bu ne ya? Tepeye. Bula kança? Bulağımız ki 1600 dolardı ki. 1600 dolar. Sağda yani çüberi ramız ki nahlandı. Harkıl turları yapar ki ne? Tor 5 rengleri var ki. Tor 5 rengleri. Yine bana bir tonla, bir tonla motorola da başka türlerini görsetse ki. Ama adamı tuvalete bulmasın. Bana dostlar. Skuturlar, hılları köp, hazı. Hamasi götürmüş. Bu yine bir tonla motorla akkümülatörü yakarab oluyordu. Ha, akkümülatörü yakarab, nahları uzgar uğradı ki. Yani bana uyum uşa 1000 dolarlı motorolamızdan ki. Arzon Vipski başlı kursatkanımızdan ki. Bana yanı değil ki, yangeçi Vipski. Ramalarını kursatın ki 3 kavatlı rama koyuluyor. Bunu ölçeğenimizde 11 santimetre çıkan ki. Yaha. Bu yan bakuada ki bu. Şu sıfatları yakalıp nahları uzgar uğradı ki. Bana bunu sınırken kursatıyla mı? Bunu ki bana 4 santimetre ki. Bu 11 santimetre kılıp işleniyor. Oldu tümange faralar bu. Tablozga ham alohida ahamiyat berasiz aka, robot faraq qo'yishlangan mana aka. Juda ham katta. Baloni oldisi 400 yillik 12 sayvon aka, simli balon. Sayvon. Ha, do'stlar qaranglar. Bitta o'tirganingizda mana ulkanda aka, juda bahaybat motorolni o'zi ham. Do'stlar farqini solishtirib beraman. Puli arzon qimmatligi mana bu qalin og'acha baloni. Keyin dabavishni faralari yangi vipska. Boy akamiz aytganida ramasini ko'ryapsizlar. Qalin akkumulyator 68 amper aka bunda. 80-90 kilometre yürürlüğü var. Bunda 58 aki. Bu 68 akkumulyatörlü aki. Bunu pulu ne için? Ha bunu pulu aki 1300 dolar kibere yapmış aki. Optum nahları aki. Yani 1300. Şu ben bir oran çıkabilirse. Ha sağda onun üstü aki. Kama var aki. Bu üçü aldı yapıl yani. Boya kurgen sarığımızdan aki. 600 kilolu kursattı. Ha bana bana bana. Bu arada kursattı ki. Rengleri var aki. Tayı rengleri mevcut aki. Hala gen renglerden ki harit klorolla beymel ol. Bu çi? Bu yan bir tonla mı? Bu yan bir tonla ile aki. Bir tonla ile? Ha. Bunu yan oldu tomankaları bu aki. Faraları yan bunu boşça kılmış lan ya. Turizcilik onu ki oldu balon arkası 500 tane aki. Arkası 500 tane. Hanecini skoruz. Padyomlu cöyle gem kit uğra. Tağlı hududla gem. Bunu rahmetsizlikle nispeten bu bittali iken ha? Bu bittali aki. Leki bitta bosa yan kalın aki. Ana. Kalın da işlen gene. Bunun arka ne çıpır? Bunun arka aki 1300 dolar bununki. 1300 dolar. Modeli barcha farqlar ekan ha. Ha, modeli. Oldi yopirganroq aka. Shunaqa aka. Mana. Buni so'zlab o'tirib.
turiga qarab turib, modeli endi qaysi biri yoqadigan bo'lsa, o'sha olaverar ekansiz. Shunaqa aka. Endi nari tomondagilarga o'taylik. Yes. Birinchi bo'lib turib sizlarga non toparlaridan ko'rsatyapmiz, ya'ni motorollarni. Alo. Yana bir ko'rinishdagi boshqacha mana o'shani yopilgani. 2023 model aka rulligimiz. Buni salonda ichida uniki shaybali skorisi bu mana. Mashinalar skorisidan qilib ishlangan aka. Avtomat korobka. Avtomat korobka aka. Neytralga zadni xot. Zadniga olganingizda mana yoqingda. Zadni kamerasi bor. Ha, mana zadni kameralar yonadi aka. Arqani bemalol ko'rish. Mashina ruli. O, mo qaranglar do'stlar. O, metaforlar bor ekan. Bluetoothli metafor. Katta Tesla. Teslaga o'xshagan katta displeyli monitor. Tepasida luki bor. Dimoqlar bor. Hozirgi holatda hamma jentradan ham chiqmayapti, do'stlar. Mana. Bag'a endi ventilyator. Ikkovini yoqmasalar ham, bizdekini ketasizlar. Bo'ldi. Bu endi bardachoy hisobida bo'ladi-da, mana tomoni. Bardachoy hisobida aka. Keyin buni ichi har xil ranglari ham bor ekan-da, sizlarda. Bor aka. Qarang, bu oq ichi. Bu gaz butormiz-da? Ha, aka. Qoya. Bu aka kilometrda 70-80 km yurib beraveradi bu ham. Akkumulyatori 66 qilib qo'yilgan buniki aka. Bu hali orqadagi yuki qanchalik bu? 1 tonnali aka bu ham. 1 tonnali. Bu ham 1 tonnagacha ko'taraveradi aka. Tippadan ham tomonkalari ham bor aka. Kechiring Svetki. Xuddi shuni tonirovka qilib, shuncha qilib olsan zo'r bo'lar ekan. Ya'ni Bodo zavodiga borgan edi, ishchilar o'ziga shunaqa komfort qilib yaratib olishgan ekan. Bunisichi? Shaka ko'rdingizmi hozir ana? Ha, boya ko'rsatgan. Ranglari mavjudda aka buni. Bu polimerga butkanli modelimiz aka. Buni ko'pchilikka sotganimiz orqasini xaladinni qilib go'sham o'tirishyapti aka. Xaladinni qilib olib turib, marjni ham qo'yishyapti aka. O'ylab topish nimasi bor, imkoni bor aka. Orqasi labo buni aka, yopiladi. Polimerli labo. Endi bu labodan o'rnini bosadigan bo'lib chiqqan-da. Labon o'rnini bosib, labon elektron varianti aka. Labodan elektron varianti. Buni qulaylikdan ko'rsataylikchi do'stlar. Oldi pol kabina. Pol kabina. Mana devornilari ham elektron aka, ruchnoy bas. Elektronni suv sotish kerak. 3 tali rama aka, ramalarni ko'rsatib o'tasiz. 3 tali ramasi. Orqa sig'imi qancha? Xo'p, 1 tonnagacha yukni ko'taraveradi aka, 180 ga 130. Eshigi yon degan a? Eshigi yondan ochiladi aka. Mana do'stlar, eshigini ko'rsatdim, mana shu tomondan ochib turib ichkariga kirar ekansizlar. Endi bu necha kilometr yuryapti? Bu aka 65-75 kilometrgacha yuryapti masofasi aka. Tezligi 38-42 aka. Marojdan kelgan shunga o'xshagan, ya'ni muzlatilib kelgan narsalaringiz bor. Ideya qilishadi qolganini aka. Puli? Buni narxi aka 1800 aka. 1800 dollar. Lekin qoya, orqasi bekilgan, tayyor holatdagi. Ey, tepasiga yuklasa bo'ladi-ku. Ha, bagajniki ham bor aka. Bitta ideya qilishadi olgan odam endi aka. Bagajnisi ham bor ekan. Qoyan komfort o'zlarini yaratib olar ekansizlar. Shunaqa. Endi do'stlar, sizlarga skuterlar tanishtiradigan bo'lsa, bir boshdan sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana. Uch balonligi ham bor aka. Uch balonligi ham bor aka. Bir boshdan ko'rsatib o'tib ketaveraylik. Arzon modellaridan mana do'stlar. 240 dollardan. Aka, mana hamyonbob narxdagi skuterlarimiz mana shu qatorimiz aka. Mana ular ham shularga kiradi aka. Narxlarni aytadigan bo'lsak aka, 240 dollardan bu qatorimiz. 240 dollardan 220 dollargacha aka. Bularimiz 220, 220, 240, 220 shunaqa bo'lib narxiga qarab, o'zini tuzilishiga qarab o'zgaraveradi narxi aka. Necha kilometrdan yuryapti? 40. To'la zaryadka bilan 40 km yuryapti aka. 40 km, ha? Tezligi 35. Tezligi 35. 120 kiloni oldi orqa sidirni ko'taraveradi aka. Ham velosiped ko'rinishda minib ketasizlar, ham zaryadka tugab qolsa velosiped qilib minib ketishaveradi aka. Bitta qilib aytganda do'stlar, yo'lni qolib ketdingiz sizlar, ya'ni zaryad tugagan holatda. Xohlasalaringiz zaryadga ketinglar. Buni hozir 3 xil modeli bor ekan, ha? Tablosi bunaqa ko'rinishdagi. Mana do'stlar sizlarga. Keyin oldi ko'rinishi tumaloq fasondagilari bor ekan. Aloqaga chiqaverar ekan sizlar. Buni ham chiqarib yuborsa bo'ladimi? Yo'q, yetib olib ketadimi? Qanaqa bo'ladi? Misol uchun mana Farg'ona shahridan yoki Andijon Namangandan chiqyapti. Filiallarimiz bor. Andijon, Oltiariq,
Farg'onalarda fillarimiz, Namanganlarda fillarimiz bor. O'shlardan olib kelib bir xil narxda sotib olishlari mumkin. Xuddi shularda. Narxlari o'zgarmaydi aka. Libo fillarimizda narx bir xil aka bizi. Narigilardan ko'rsataylikchi. Aka, mana ularimiz fioletvi rangdagi yangicha skuterlarimiz aka, tablolar o'zgaradi buni aka. Tablolar o'zgaradi. Ha, ranglari o'zgaradi aka. Parkovishni tablolar qo'yilgan va oldi nimalari ham Pavarotlar hem boşkaçı ki bunu bana. Oldu da pavarot ne? Parkovuşlu tablo ki. 5 tane kim hatırlıyor ki bunu? Bula 5 tane ki. 55 kilometre geç yürü oradı. Bula ne çıkıyor bula ana? Ha bula bula ki 370'den. 370'den. Yenge modellerden. Yenge modellerden ki kim 23. Yanı da gitsin yanı da. Yanı da yine aldı faraları ki yani TikTok olaylarda aldı lupası gibi okşaydı bana görüşürüz mümkün ki. Tumal ağacı. Tumal ağacı ki çikorunup duralı prazıraşını ki. Vidları bu ki 20 kıl 25 kıl vidimiz turdaki skuterlarımız bu ki bemol tala varışları mümkün. Bu donaya böyle yaptı ha hazır. Dona bir naklar ki. Ha. Optimge yine hem çubeli oramız ki. Optimge yine de alakalı telefonu yaplaşlar. Şuna kadar. Koyanları. Bula bulara çi bulara. Bulamız akı turizm dolar 6 takım natırlı akı bula. 70 kilometre gece tez kurdu 70 kilometre gece cevap veriyor hatta akı. Akı natır koşulgan sarı. Kilometre kopya orada, nahiyem kopya orada akı. Koyan. Ana tablo olanı kurşuz mümkün akı. Tez bir uzgarlayanda ana. Yoppa katar ağaçta ne? Spartivni tablo akı. Yani bunu sizden nasıl başka çoruk anca bulaya nispeten? Ha bu iki tane sizinle koyuluyen kişi benim olsa arkada kişinin bolacı oturup kete uğradı ki. Bulaki alakta alakta sizinle yaz. Yani de gitsin. Bulağımız ki 380'den 5 takimle hatırlıyor ki. 380'den. Ha. Modelleri kopya geldi ki. Yani de gitsin. Hop. Bulağımız ki 430'den 6 takimle hatırlıyor ki. Manolamız ham 6 saatlik 400'dan. Arkasında bagajniklari bu. Bu shunaqa tikib ketadimi? Ha, bu arkaga suyanib, arqadagi bagajga misol ana otsa bo'ladi aka. Ham ikki tomonlama bo'lar ekan, ham suyanchiq, ham narsa olib ketgan ekan. Qalat qaysi edi mana? Skuterlar ko'pligini. Xo'p, mana aka. Zaryadchini qo'yib qo'yganmiz, yaxshigina joy oladi chiyan aka. Xarajat qilib, ha aka. Çünkü hisobida bo'lar ekan. Kichkina ro'zg'orchi. Ro'zg'or bop. Buni nech pul edingiz? Xo'p, buni aka 430 qilib beramiz aka. 430. Yonidagilari. Qavatlarni ko'ring aka, uni prozrachni qilib ishlangan aka. Yo, oqatanda. Ha, prozrachni aka. Dahshat. Bularimiz aka, mana sidinasini ko'rishingiz mumkin, 100% kozadan ishlangan. Bitta orqaga olib chiqsa bo'ladimi? Bo'ldi, yes. Birma-bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Yomonidan ekan, koja qaranglar do'stlar. 100% kojadan ishlangan aka, oyoqda ham qirilmasligi uchun broni plonkalarni urganmiz aka. E, shunisi zo'r bo'libdi, dahshat. Oldini qaranglar. Tumalak fara. Buni narxi nech pul? 3 ta ekan oldi. Ha. Lupasi ham 3 ta aka, mana aka, ko'zda ovoradi. Buni narxi nech pul? Buni 430 qilib beramiz aka. Qancha kilometr akkumulyatorlari? Xo'p, kilometrlari 50-55 kilometr aka, tezligi 50 dan o'tadi aka. 50-53 kilometr tezlikda yuradi aka. Orqasini qaranglar. Lupan qarang, yumaloq aka. Tumaloq bo'lgan ekan. Xuddi shuni boshqa rangimi yonidagi? Bor aka, ha, mana oldi ichki oblisovkasi qizil, bejvi rangdagisi bor. Menga ko'proq mana rangi yoqadi aka. Bejvidachi. Bu ham ajoyib rang berilgan aka. Qanaqadir hali bagati rang deydimi? Shunaqa, ha, aka. Qimmat rang. Necha qaranglar mana sovchani ilib ketasizlar. Telefon ha bu tomoni. Telefon ilib ketasizlar. Ranglari uch xil bo'lyapti. Aka, mana bitta sizga yangiligimizni ko'rsatsam, mana skuterimiz aka, oxirgi model aka. Buni sekin. Hozir. I tablosi ham boshqacha ekan. Yo'qlikda hozir men alohida ko'rsatamiz aka buni. Chiqqandan keyin aka bu 2023 robot degan modelimiz aka. Robot. Buni shunday kelasizlar NFC BYD'lar kalitadan qo'yilgan. Shunday kelib turib tabloga jip qilasiz aka, skuter yonadi aka. Yedi. Qani NFC kalit qo'yilgan aka. O'chirish uchun yana bitta zip qo'yasiz ekranga aka. Mana bunaqasini endi ko'rishin. Faqat bododa aka, bunaqalar. Kalit shartasi ekan do'stlar. Bo'lmadi, NFC kalit qo'yilgan aka bunga. Mana O'zbekistonda yangilik. Juz skuter yonyapti. 1 2 3 da yonar ekan.
Kılamız uçarken. Bak sen. Aki yangiligimiz bu. Bunu kiyen uzunu nimasiyan bu aki. Zashitasiyan bu. Kimdir skuterizi çürüp durubu. Yoğuligizde yetelap yetmakçı bulsa aki. Bana avtomatiski joyga qaytib qoladi. Aki bana yetelap mı? Mana. Orqaga mı? Ha, quplaygan o'zini funksiyasi bor, aka. Ha, o'zini qulab oladi, mana. Orqaga olib ketaman desa. Ha, orqaga olib ketaman desa oldiga ketib qoladi, aka. Xo'p, ko'ryapsizmi? Motor miyasi aka 1.5 ming qilib ishlangan, aka. 1.5. Tagribni ko'rsataylik-chi? Bo'l. Yuk qismini. O'rindig'i ham kattaroq ekan lekin. Yumshoq. Qaranglar. Mana. Mana, aka. O, tagi ham katta. I poli ham bor. Poliga ham bor. O'zini mana sertifikatlari aka. Qoyat. Puli nech pul buni? Xo'p, buni puli aka. Dugalarni qarang, aka, dugalari ham chiroyli qilib ishlangan. Orqasi ham zo'r ekan. Akan chatli narxini 800 qilib beryapmiz, aka. Nech kilometr yuradingiz buni? Buni aka, akkumulyator Brent Scorus yursangiz 90 km yuradi. Brent Scorus. Endi bu 2-chi, 3-chi Scorus'lari rasxod ko'p qilganini sababi 60-70 km yuradi 2-3 skorusda. Ama 1 skorusda yursangiz Xitoy garantiya bergan 90-100 km yurishiga aka. Anaqasi buni. Tezligi nechaga chiqadi? Tezligi aka 70-75. 70-75. Bularga ham bittadan kaska qo'shib beraveramiz aka. Voy. Zo'ridan aka. Orqasini qaranglar stoplarini. Yonidagichi? Yonidagi ham shu bitta aka. Firmasi bir xil. Bu ham NFC kalitli aka. NFC kalitli. Ha, kalitni bunday qilasiz, bu ham zavod bo'laveradi. Bu orqasi mu narsa soladiganlar ekan, ha? Ha, bagajlilar. Ha, viduxasi ham sal boshqacharoq buni, aka. Orqa fonarligi. Buni puli nech pul? Bir xilmi yo'q? Bir xil, aka, 800 dan, aka, optimdan. 800 dollardan. Oldi ko'rinishi ham pasti bir xilroq ekan. Shuni uch ko'rsatmay qo'yaveraylik. Bu boshqa rangimi? Bun bilan, aka, boshqa rangi. Ha. Yonda ko'rsataylik-chi. Assortiment ranglari xolaganlarda kelib olib ketishlar mumkin. Bu ajoyib yashil sifatroq ekan. Bunisichi bunisi. Bu benzinli skuterlarimiz aka. Bodona. Benzinli skuterlari aka. Mana. Orqasi yukli. Mana 125 kubli aka. Ha. Tezligi 70-80 ga chiqaveradi aka buni. 70-80 ga. Buni ham ishqovozlari bor, ovozi aka. Maza qilishadi. Aka 70-80 ga chiqaverar, razgom juda ham tez aka buni. Razgom tez. Endi bari benzinlikda, ha? Shunaqa aka. Oldi bitlarni ko'rsating. Kim benzinligimizda bitta zo'r yangiligi bor aka. Uni ham hozir bitta ko'rsatamiz, mana. Birinchi turgan Delphi modelimiz aka. Mana mana modelimiz aka. Yo, bu ham boshqacha aka. Ha, mana shu ham benzinli 150 kubli aka bu. Buni aka boshqa tarafi mana, bitta ko'rsating tablolarini. Oldi ham kattaroq ekan. Mana aka, jentrallarda yo'q, ABS sistema bor aka bularda. ABS tormozli sistema qo'yib ishlangan aka bular. ABS. Akkumulyatori bu ko'rsatadimi? Ha, bu akkumulyator tipida benzini, benzini kam endi zavod chiqib. Tezligi aka 90-100 gacha chiqaveradi. 90-100. 150 kubi. Soati ham bor ekan, ha? Voy. Necha litr asfalt qiladi dedingiz buni? Xo'p, aka 100 ga 1.5 litr asfalt qiladi, aka. 100 ga 1.5. Oldi oyoq qo'yadigan joylari ham katta aka. Benzin mana yerdami bu aka? Benzin bak shu yerda aka. Yetkiz tormizlar aka. Yayilib o'tiraverar ekan-da, ha? Qaranglar mana, katta joy ekan o'rindig'i. Yonidagisi Harley. Harley deb. Eng trendga chiqqan. Coco City deyiladi aka, ikkinchi nomi. Xo'p, bularimiz narxiga keladigan bo'lsak, aka, narxini bularni 800 dan qilib beryapmiz. 800 dollar. Cherokee balon aka. Aqagan bu obnovleniya versiyasi aka. Oldilar yichiq qilib ishlangan. Mana qaranglar, amortizator ham ichida. Atrizatorli amortizator aka. Bo'lsa, nima mana kichkina narsa? Shu atrizatorda aka. Qo'shimchasiga bunisi nima mana? Bu ikkinchi amortizator aka o'zini. Ikkinchi amortizator. Havoda ishlagan amortizator. Ustida skorus aka bu ham. Tezligi 75-80 aka. 75-80. Amazatorlar ham ishlashni qarang aka. Yumshoq ekan, ha? Juda yumshoq. U ham unchimchi ham man chustib o'qmaydi aka biz yo'llarda. Qoyin. Buni puli nech pul? Kilometri qanaqa? Buni 800 aka narxi, kilometri 40-50 km yuraveradi. Dopalnitli ikkitali akkumulyator qo'yilgan. Narx 800 aka. Keyin mana mana unimiz bor, mini aka, bolajonlarimiz uchun.
kichkina turdagi aka skuterimiz, yangilik bu ham. Hozir bolajonlar necha kilo ko'taradi onam? Aka 120 kilogacha Alloh orqasida ne ko'tara oladi. A bu masalan bolajonlar uchun emas aka. Ya'ni do'stlar, bu endi hammani qiziqish ish qilyapsizlar dedi-ku. Shunaqa. Bu 120 kilo ko'tarayapti. Kattalar uchun ham, bemalol minsalar ham bo'laveradi. Faqat buni modeli balonni kichikroq varianti qalinroqdan ekan. Lekin sveti bor ekan mana. Svetlari bor aka. Qorong'i. Mana faralarni ko'rsatsak, mana. Buni ham tezligi baland aka, motor. O'ta chaqqonidan ekan-da. Bu necha kilometr yuryapti bu? To'la zaryadga 50 kilometr aka. Bu ham 50 yuryapti. Bu pul necha pul bu? Kichkina. Hop, buni narximiz aka 650 dollardan aka. 650 dollar. Qanotlarga alohida rang berilgan aka bu. Mana boya aytdik-ku, atrazator deganimizda. Shulari qo'shimcha amortizator ekan bular. Qoya. Harli fason. Yonidagi bir xil, bunisichi iyi. Bu ham kojinni istan ekan. Bu italyanskiy vittegi skuterimiz aka. Italyanskiy. Ha, retro skuter deyiladi aka. Retro. Ilgarigi benzinlilari eslasangiz, 80-90 yillik o'sha vittegi skuterlarimizdan aka. Buni ham ishqovozlar juda ham ko'p aka. Juda ham ko'p. Mashina ko'rsatsak bo'ladimi? Olib chiqsa? Bo'l. Qaysi rangini olib chiqay aka? Mana farqi yo'q, lobo bittasini. Bo'l. Bunisini olib turamiz. Orqa tomonini ko'rsataylik, oldin. Orqa svet nimaga bu? Bu stopda aka bu. Ha, stopmi? Ha, diodli stop qo'yilgan aka. Ha, hozir men buni ustaman. Yuk mashinalarda orqasida leta bo'lardi. Oq rangi. O'tta ko'rinishi noodatiy uslubda turibdi do'stlar. Bu ham abeslimi mana? Jitkisli dedimi? Jitkisli aka. Jitkisli. Jitkis bilan ishlaydi, oldi faralari. Qaraqa farami? Aka, led fara aka bu. Led fara. Favoritli batta ekan-a? Ha. Bu signallar mana. Oldi oyoqlar to'sib ketadi aka, kuzgi qishki mavsumga sovuqdan saqlab ketadi aka. Yonlarda aka o'zini bagajniklari bor. Narsani sol. Narsani qayerga solaman desiz, misol uchun aka. Mana o'zini orqadagi bagaj ham ochiladi. Kema yonida ham o'zini cho'ntachalari ham bor aka. Cho'ntacha. Ha. Shuning uchun 50 roq ekan-da? Ha, aka. Buni puli necha pul? Xo'p. Buni puli aka 850 dan kelishtirib beramiz aka narxlarini. Mana tomonidan burasiz, mana ichki sidinasi ochiladi. Necha kilometr yuryapti bundan? To'la zaryadkasi 75-80 aka. 75-80. Ha, 6 ta akkumulyatorli akajon. Kimga qanaqa dedi-yu, turlari endi asarli bo'lyapti. Juda ham ko'p aka. Bo'ldi. Olib turaveramiz aka. Va ungacha keyingi modelni ko'rsatib turaman. Bu qaranglar do'stlar, ham yukka, ham odamga moslangan, kechki sayrga ham zo'r. Endi bu tomonga asosiy boshqaradigan odam o'tiradi. Mana. Orqasi necha kilo yuk ko'taradi? Xo'p, orqasi aka 300 kilogacha yukni ko'taradi. Mana bitta harakat bilan aka bunday qilib jala qana ochiladi. Ochib olasiz. Bu ana. Ot mana aka. Transformer do'stlar. 300 kilogacha yukni ko'tara olar shu holatda aka. Xarajat qilyapsizlar. Keyin yana orqadagi mana narsalar yuklash uchun bagajniklari ham bor aka. Mana. Qanaqadir uzunroq narsa olib ketsin. Orqasi ham ochilar ekan. Kak mashinani kichkina varianti desa ham bo'laveradi. Mana. Nima qilasizlar? Bekada. Eshigi ham bor. Yonidagi eshigi. Buni ko'targandan keyin ochiladi. Chunki odamga moslangani. Shunaqa. Bu puli necha pul? Buni aka 1050 dan qilib beramiz. 6 ta akkumulyatorli bu ham. 700 uzuradi ashim 75-80 km yuradi aka. Tezligi 45. Zadni xot, hamma funksiyasi bor g'orillarda bosib ko'tarilamiz aka. Xuddi shuni hali 900 dollarlik bor, unaqa video ham bor mana aka. 900 dollarlik video o'shani. Yo, odam ko'p bo'li 900 dollarmi bu? Turistda bu. Orqada 2ta, oldida 2ta o'zingiz. Shu bilan 5 kishi bemalol ketaveradi aka. Mana buni yoqqaningizda aka, mana odam toshib turganingizda, mana avariyani xotlarni yoqib qo'yasiz. Qorong'ida zo'r ko'rinadi. Ko'rishganlar, ha, ehtiyot bo'lishaveradi. Qoya. Rushniklari bor buni ham aka. Tablolari o'zgaruvchan. Keyin do'stlar, biznes qilsalaringiz ham bo'ladi, bog'ladi. Shunaqa. Zo'r ketadi. Ya'ni sayr qildirgani. Zo'r. Bu modellari chi narxi? Xo'p, bunlarda aka narxi 650 dollardan ketaveradi shu 1100 gacha aka. 650.
Orqasi ochilib yopiladiganligi bu setkali ekan. Setkali. Kalit ochiladi do'stlar. Modellari ko'p bo'lyapti. Xuddi shuni orqa setkasi boshqachaligi ham bor ekan, temirligi. Puli bir xil bo'ladimi? Narxlari bir xil aka. Narxlarida farqi bor. Endi akkumulyator o'zining hajmi, keyin ko'rinishiga qarab narxlar o'zgaraveradi aka. Hozir buni ham xuddi shunaqa ta akkumulyatori turiga qarab turib arzoni qimmatlashaveradi. Albatta. Mana modellari chi endi? Jubalonli modelimiz aka narxi 850 dollar. 6 akkumulyator qo'yilgan aka, 70-80 km yurib beraveradi aka. Bu yosh katta otaxonlarimizga zo'rda bu aka. Svetoforga kelib to'xtaganda misol oyoqda qo'yib yotishmaydi. Injiq qatar ketishaveradi aka. Jich oldiga olaylik. Hozir. Parkov rejimda aka. Mana do'stlar. Bo'ladi. Mana. Voy, yomonidan aka. Shuta balon. Zadni xodlari bor aka. Parkovichni tablolari. Mana tagida amortizator ikkita. Motori qanaqa buni? Motori 1000 watt aka. Motor miya 1000 watt qilib ishlangan. Qaranglar do'stlar, mana bularda ikkita balonliyu. Bu 3ta balonli. Yosh katta odamni 2ta balonlida sal qiynalishi mumkin, shuning uchun 3taligini qilishgan ekan. Ham yoni dugali. Mana. Orqasida ham yukka moslangan ekan. Yuklari sidinan taglari ham ochiladi aka bunda. Mana. Keyin ikki kishi o'tirsa ham, ortiqcha bilintirmasa kerak, sabab 3talik ekan-da mana. Yo'q, yo'q, aka mana ikki kishi mana orqada bagaj qo'yganlari ham bor, aka padnoshkalari ham. Qoya, shunga ish hozir o'lding aka. Bu modellarichi? Bu modellari ham aka mana retroning kichikroq varianti mana ko'rsatdi-ku qo'y, ha, italyanskiy Vitdagi retro modelimiz. Kichikroq varianti aka 700 dollardan aka. 5ta akkumulyator 70 km ga javob aka. Yonidagilar hamzaki yangi vipsga oldilar, lupa farali qilib ishlangan 210 balon jetkistormiz aka. Jetkistormi? Ha, bular aka 700 dollardan 5ta akkumulyatorliklar aka. Pavarotti tagida bo'lar ekan. Ha, tagida bo'ladi. Tablo oldindan ko'rsatib ketdi. LED tablolari hammasiniki aka. LED tablo. Yonidagi boshqacha rang. Bular bir xil aka, mana shu ranglari har xil vitlari borda endi. Mana u ham aka boshqacha vitdagi skuterimiz aka. Iya, bu Harley'mi? Harley'da kotaroq varianti aka bu. Oo, Harley kotaroq varianti. Ha, bitta yoq ko'rsatib beramiz-da aka. Jitkisli ekan ham yo. Oldilar jitkisli. Yo'da mana. Mana unisi nima? Aka, bu akkumulyatorni ko'rib ketasiz bu yerda. Ha. Bu yerda zaryadingizni necha kilometr yurganingizni ko'rib ketasiz. Ovoziga qanaqadir. Ha, ovoziga qiziqib olayotganlari bor aka. Padnoshkalarni qo'yib, haqiqiy Harley'da aka atmosferasini beradi. Zo'rog'ini olaylik mana. Zo'ro aka, motor miyasi 2000 watt qilib ishlangan aka. Arqada o'zini setkasi, keyin yonida mana ko'rishim mumkin aka, u cho'ntachalari bor aka. Cho'ntacha. Kojadan ishlangan. Burisi, ha, bu yerda 2 talik kalonkasi bor. Qolgani o'zining ramasi va vida aka. Orqada o'tirar ekan-a? Shunaqa. Zo'r. 3 talik skori, zadni xodi ham bor aka. Nechi kilometr yuradi dedingiz buni? Bu lazaryadga 65-70 km buniki. 65-70. Oldi balonlari ham katta diskali qilib ishlangan aka. Aporni diskalarini ko'ring. Qizil rang berilgan aka. Qaranglar, hozir. Buni turishini qaranglar. Bu Harley'da kichik alaga bunga nisbatan kichikroq varianti. Albatta. Oldi baloni ya'ni kattaroq ekan. Alaga qalinroq, qalinroq. Lekin hajmi tomonlama kichikroq. Bunisi bo'lsa kattaroq. Endi bu tezroq yursa kerak, to'g'rimi? Bu tezligi baland aka. Tezligi baland. Puli nechi pul? Xo'p, buni narxini aka 900 qilib beramiz, Harley'da 800 qilib beramiz. 100 dollar farqi bor. Kimga qanaqa? Yoqqan mol ketishaveradi aka. Tagida ham bor ekan do'stlar. Sumkachalari bor aka. Qanaqa Harley'da pistonlar urilgan, qarang aka. Video. E, telefon mana o'rtada. Asosiy chetda bo'lishi kerak. Telefon. Qoya. Dasa. Endi velosipedlikchi, oxirida shuni ko'rsataylik. Bo'ldi. Aka, velosipedligimiz 2023 8 oyda kirib keldi. Akkumulyatorga 100% garantiya beramiz aka, bir xilgilar boshqa firmalarda endi misol otini aytishimiz shart emas, akkumulyator o'qlangan kelyapti-da. Bir xilgi odamlar shundan nolayapti. Akkumulyator eski chiqyapti, yo bo'lmasam olganimizdan keyin 15-20 km yuryapti xolos. Bizga unaqa emas aka. Garantiyali akkumulyator. Nerja ekanmi?
O nikel aka bu. Garantiya ali akimlarda keladi aka bizda. Litionni 2.5 3 yilgacha yurishi o'radi bitta olishgandan keyin aka. Tablolari bor, keyin o'zini Bluetooth mikrofoni ham bor ichida aka. Telefonga ulatsangiz ham bo'laveradi buni. Tablo yangi model aka. Yangi model aka. Bo'ldi. Nechi puli buni? Bu 24 razmerimiz aka. Narxini 330 dan qilib beramiz. Buni 22 razmeri bor, 300 dan qilib beramiz aka. 2023 model aka, bular akkumulyator bexijolar. 2023. Bu endi narx skuterlarda, misol uchun soliqqa foydali tomonam aytaylik, velosiped qiladigan bo'lsalar sal og'irroq. Sababi bular asosiysi tokda yurishga moslangan. Endi bu soliq. Velosiped qilib minadigan bo'lsalar sal yengilroq minish. Velosiped qilib minsiz yengilroq, ham velosiped qilib minganingizda aka, buni o'zini dopalnitelni funksiyasi bilan qo'shib beradi. Mana. Ya ha. Bilyapsizmi aka? Velosiped qilib minasiz, yengillashtiradi. Yengillashtiradi ham akkumulyatorni zaryad qilib ketadi aka. Generator vazifasi bor buni. Lekin shu yengil aka. Sog'liqqa foydali. Ikkita aylanadi aka. Atrazator orqasini ko'rsataylik. Mana motor tomonlari ham yonadi buni. Yonadi, poворотchilar yonadi aka. Yonar aka. Zo'r ishlangan aka. O'zini baka o'yi pedali zaryadchigi bor aka. İçkardan evil sepet de tuğla var. İçkardan kursatı bu tuğramız bir rogi. İçkaya kırsa, yani her hal modeliyle böyle yaptı. Batı belliyle anı, Spartini variantları ama mı? Ake, in Spartini veli sepetle katoru ekirdiyiz. Hazı, Forward. Bunu bilgen bilgen ake, Rusya'nın Perim şahırdan biz dillerliğine ağağımız Forward kampanyasını ake. Uşanın veli sepetler ake. 28, 29, yarım, 27 yarın turdagi alimirami velosipedlar hisoblanadi aka. Endi ko'targaningizda bular juda ham yengil boshqa velosipedlarga qaraganda aka mana. Mountain bike deydi-yu, tog'da bilinadigan velilar. Sportivni veli hisoblanadi aka. Sportivni. Garantiya bo'ladi, nima bo'ladi? Aka, bularni olishgandan keyin 3 oylik servis, 1 oylik garantiya qo'shib beramiz aka velosipedni o'zi bilan. Sifatiga 100% javob, kafolat aka. Sportivni variant. Puli necha pul bo'ladi? Xo'p, buni puli aka 220 dollarlik velosiped aka. 220 dollarlik. Alimirami aka. Alimirami. Tormozlari ham. Tormoz sistemasi ham Nexus aka bularni. Nexus. Yonidagilarichi? Bular Timik velosipedlar aka mana ular. Bular Germaniya bilan Polshaga eksport bo'lgan velosipedlar aka. O'shalarda yilligini olganmiz, bular ham zo'r velosiped aka. Ramasi alyumin bularni ham. Alyumin. Rangini qarang, ajoyib rang berilgan aka, alimirami. Qoya. O'rindiqlar. Bular endi sportivniy variant. Sportivniy variant aka. Har xillaridan. Bularimiz aka, mana misol bolajonlarimiz uchun Shiroki balon velosipedlarimiz 4.0 deyiladi. Mana. Dami yo'q ekan mana hozir. Bolajonlarimiz uchun ham velosipedlarimiz, katta yoshli ota-onalarimiz uchun ham velosipedlarimiz bor. Bular 60 dollardan aka. 60 dollardan. Qalin balonli. Qalin balonli aka. Mana bu-da mana bu. To'g'rimi? Ha, xuddi o'zi aka. Raynilari kattaladi kichik. Xo'p, yosh katta otaxonlarimiz uchun mana aka, keling mana aniq ko'rsatib ketamiz. Aka, mana mana ostiga chiqaring kiramiz. Olib chiqib olaymi aka, yo'q. Olib chiqavering. Ko'pchilik so'ralgan edi. Yengilroq, yuk tashishga moslangan 3ta balonli velosipedlar mana manular bo'ladi. Detskilar ham bor ekan-da mashinalar. Bor aka. Mashinachalar balla uchun 3 balonli velosipedlar hammasidan bor. Qoya. Aka, mana o'sha Taurin velosipedimiz yosh katta ota-onalarimiz uchun ishlangan modeli alimirami aka. Skorslarni ko'rishingiz mumkin, Shimano Skors qo'yilgan. Shimano firmasini o'zi bilgan biladi, juda ham qimmat firma hisoblanadi. 3ta Skors aka. Velosipedda o'zi oldi dinam farali, o'zi ham mana bu ham yengil aka, juda ham yengil. Chiqsa 25 kilo chiqadi. Sifati juda yuqori aka bu firmani, Taurin firmasini aka. Bularni puli necha pul bo'ladi? Xo'p, bularni narxi 320 dollardan aka. 320 dollardan. Oldi dinam farali. O, narigacha 3ta balonli. Qaysi biri? Ana mana ular. Bularimiz necha pul aka? Aka, narxlari 55 dollardan. 20 razmerdagi velosipedimiz aka, 3 balonli. 3ta balonligi. Nari detskicha mashinalar? Mashinalarimiz aka 250 dollardan, hammasi aksiya narxida aka. Aksiya. Pul balonli, 4ta motorli aka, pultlari hamma yog'i bor. Pulta mana ekan-a? Ha, aka.
Bu modelde farkladı mı ki bunu? Yok, aki içinde sistemi aslında bir kıl. Motorları tur tali, miyeleri bir kıl aki. Uzun videoda farkı bu. Narxları bir kıl aki. Narxları bir kıl. Bu katta balonliler çi, kattaladı ki? Katta balonli kattaladı ki 85 dolardan aki, turu 0. Dib nomlanega velosipedimiz. 85 dolardan. Ha, bunu lamız aki misol arzon velosipedlarimiz aki 80 dolardan bular. Ki bunu larımız bu aki 75 dolardan. 75 dolar. Velosiped bo'yicha birinchi qo'limiz aka. 75 dolar. Mana 70 dollardan aka. Diskalariga qarab, balon razmeriga qarab farq qilaveradi narx. O'zgaraveradi. Endi, ya'ni ichkariga kirsa, bo'ldi. Skladga, skladda motorlar ko'rsatam. Yes. Aka, bu ichkari Optim bazamiz, yuklarimiz filiallarimizga mana shu yerdan tarqaydi va Optim savdolar mana shu skladdan bo'ladi aka. Ko'rishingizmi-ku, hamma tashqarida turgan vitlarimizni 5'te, 6'te, 10-15'te, 20'te geçe sonları mevcut. Kep durup, renklerini bemal ol, tanlap geç imkaniyatı bor. Ana dostlar, kabinali ilerde her kıl turları da. Şimdi bu halege 100'den bir parça dedi mi? O da zavodda bundan köp. Şimdi bu skladda ozanı görüyorsun. Model turuge karab durup. Xolasalari har xil turdagilarni zakaz bersalar, shunga qarab turib chiqarishadi. Bu orqasi ko'tarilar ekan. Motori, miyasi, akkumulyatori. Bular remont servisdagi motorlarimiz aka. Remontga kelgan bular. Mana shular aka bemalol bog'dan tanlab olishaveradi. Yo, ichkaridagilarichi? Ichkaridagilarimiz aka. Boshqa rangmi? Onun üstünü ko'rsatmadi aka. 4 eshikli ha, buni ko'rsatganimiz yo'q. 4 eshikli. 4 eshikli modelimiz aka. Keyin mana shu joyda turgan joyda ko'rsatib ketaveramiz. Bu dubl kabinali motorimiz aka. Orqasi necha kiloga mo'ljallangan? Mana aka, orqasi 300 kilo, 4 odam bemalol ichida ketaveradi aka. Orqasiga odam o'tiryapti. Bu eshigi bekitib qo'ysam bo'lar ekan. Qulplari ham bor. Tepada bagajniklar ham bor aka. Tepaga bagajnik. Oldida shundan ham ikki kishi sig'adi. Mana. Chalib tochadigan bo'lsa, tablosi, magnitofoni, zerkmislar, ventilyator aka, qishki pechkalari bor. Yoniga ekan, chirog'i. Ha, chalib tochsalar keyin ishlaydi. Chirog'i, oldi dvorniklari, svetlari mana shu yerda yoqar ekan sizlar. Hamma o'shdan boshqariladi. Ko'p odamga moslangan ekan. Buni puli necha pul bo'ladi? Buni narxi aka 1850 dan tepasida savdoda tushib ham beraveramiz aka. 1850. Mana ledmi yonadimi? Led aka u. Kalit yoqmas yonadi. Led oldi yonar ekan. Tepasida tumankalari bor. Tumanka mana yuqori qism bagajnik. Ham yukka endi ham ko'proq odamga moslangan ishxonalarga ham yaxshi ketsa kerak. Shunaqa qaradi. Do'stlar, polni aylanyapmiz. Endi bu yerda zapchaslar ham chiqardi ekan. Ha, aka, velosiped zapchas, velosiped elektronik zapchas hamma yog'i bor aka. Oho. Ustimiz to'p ketibdi. Sizlarga tashqarida ko'rsatdik-ku. Endi bu endi konteynerlarda pon ehtiyot qismlari, akkumulyatorlar shunaqa ekan. To'la holatda. Upakovka holatidagilar. Ha. Tayyor holatdagilar bu yerdan yig'ilib, uni tomonga ajratib qo'yishadi, bu tomondan sotuvga chiqib ketaveradi. Bu ichkarida yig'ishar ekan-da. Ha, ichkarida yig'ib omborimiz aka. Mana. Shu yerda endi obet qilishyapti do'stlar. Obet mahali. Bu konteynerlarda keladimi narsalar? Nima aka, konteynerlarda keladi. Chirob yig'uvga, sotuvga alohida chetdan chiqaramiz. Bu ne? Endi O'zbekistonni qay shaharlarda hozir filial bo'lyapti? Aka, O'zbekistonda 13 ta filialli filialimiz bor, 13 ta viloyatida aka. 12 ta viloyat, Qo'qon shahrida 2 ta. Qo'qon, Samarqand, Buxoro, Xorazm, Toshkent, Namangan, Oltiariq, Ohangaron, Guliston, yana bitta ikkita eksportni ham boshlaganmiz. Qirg'iziston, Qozog'istonda ham filiallarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqib sotib olishlar mumkin. Hozir polni O'zbekistonga Qo'qondan tarqayaptimi? Ha, Qo'qondan tarqayapti. Qo'qondan tarqayapti. Qo'ng'arilar mana bu.
Az bazası Qo'qon aka. Bitta vagon tozini ko'rsatdi, skuterlar har xillari bor ekan. Endi bu tomonda polni sizlarga aytdim-mi? Zapchaslar, skuterlar ehtiyot qismlari shu yerdan tarqaydi. Olib sotarlarga menimcha polni O'zbekistonga tarqatsalaring kerak ekan. Aka, O'zbekiston o'zimizdan olib ketyapti, Qo'qon shahrining o'zidan aka. Hozir Qo'qon yuragi bo'lib qolgan bunaqa narsa. Qoyil. Akkumulyatorlari, zaryadchilari, hamma zapchasi aka sotuvda bor. Sotilib turgan narsalarda aka. Mana vagondan skuterlar sotilyapti do'stlar. Do'stlar, Bodo Motorola ustida 1.5 tonna yuk turibdi, o'zi 1 tonnaga moslangan. Bizi o'zbekchilik, endi bilasizlar do'stlar. Aka, bitta ko'rib oling mana. Akkumulyator 380, 30 kilo har bitta karobkamiz aka. Ha, svet o'chirsam hozir yaxshiroq ko'rinadi mana. 30 kilo. Chiqayaptimi? 30 kilo har bitta karobkamiz aka, bundan nechta garob yuklashdi? 1 2 3 4. T'dagi bilan 3 1 2 3 4 5 6 bo'lsa 6 karra tor 20 tor. 1.5 tonna yuk turibdi aka ustida. 1.5 tonna. 1.5 tonna yuk turibdi aka mana. Bittana ko'rib Mirzoxon aka. Shuni oling aka. Bosinchi endi oldiga. Bo'ldi aka. 3ta dugali ekanmi? Boshda ko'rsatgan haligi sifatli materialimiz aka. Bitta sifatiga baho berib qo'yasiz. 1.5 tonna yuk bilan Bismillahir Rahmanir Rahim. Bodo Motorola 1.5 tonna bilan yuk olyapti do'stlar, akkumulyatorlarni. Har bittasi 30 kilodan. Mana. Qoyat. Ketdi. Mana do'stlar, Bodo Motodan tog'amiz hozir skuter olibdilar, fikrlarini hozir bilamiz. Assalomu alaykum tog'a. Assalomu alaykum o'zbekistonliklarga. Tog'a, qalay Motorol? Motorola yaxshi savdo xolisi. Mana oldidan bitta men o'ldim. Mana bu ikkinchi savdo xolisi. O'ta o'zbekni bu mahsulot ekan o'zbek. Yaqin o'zbek chiqadi, o'zbekam o'zi moslangan ekan bu mahsulotni yo bilmasa Xitoy men yurgan Xitoyilar. Mana mazza qilibdimiz savdo xolisi o'ylab. Ayniqsa hayvon bokadigonlarga o't-put, kunjara punjara kebab-pevab kelganda juda zo'r narsa ekan bu narsa. O'yda chiqindi chiqadimi? Boshqa chiqadimi? O'bir chiqindi, o'bir ko'chirib tashlagan yaxshi narsa ekan. Orqasidan mana tushirsa o'tiradigan ham bor. Mashinasi ham orqasida. Yangi modelni olibsiz-da? Bu yangi model ekan bu. Ha, mashinani ham oldidan bir o'lib, elik qo'yib, rekka chiqarib yuboramiz. Sotib olamiz bilyapti. Namanga ketyapti. Namanga. Xo'p, bir duo qiling. Marg'ilondan ham to'shiyman-da. Yaxshi kunlarga mininglar, tog'a. Sen ham ishingga Alloh baraka bersin. Duo qilib qo'ying, bog' endi. Ha, Alloh men Alloh taolo ishingga umringa, puringa rizqingga Alloh baraka berar bo'lib, opatdan o'zi asrab. Amin. Shuncha mana o'zbekni xursand qilasizlar, bu xursandchi alar duvon qilsin Allohim. Amin. Ko'zda kunda ko'rmas bola opatdan o'zi asrab yuzini sotgan edi Allohim, rahmatlarga deb ketdim. Mijozlar Allohim nasib qilsin. Amin. Yuzini yo'l qilsa Xudo taolo o'shani oldida. Amin. Adini oldida sizlar ham, boshini oldida sizlar ham yuzini yo'l qilib qo'ymasin Allohim bilsin. Allohu akbar. Salomat bo'ling. Yaxshi kunlarga mininglar. Tinchlik sog' bo'lsin. Do'stlar, Namangan shahariga ketdi uje. Bodo Motodan. Zapchas ekan-da. Bu zapchas do'konimiz aka, Bodoni. Adilni zapchas do'koni 400 xildan oshiq zapchas turi bor. Mana balonlari, skuterdimi, motorollimi, zapaska balonlari aka. Mana akkumulyator, motor, miya hamma zapchasi bor aka. Qotta skuterni mana tashqarida ko'rsatdi, oldi korpuslari. Amortizatorlar. Amortizator, bu kabinalilar amortizator aka. Bu endi rama qism deyiladimi? Ramadan tashqari polni kuzib deyiladi aka. Ha, kuzib qismi. Tom ekan tabi. Bu pol kabinali aka. Pol kabinali. Ha, motorollar sotib olingandan keyin kuzgi mavsumga oldiga qoplab olishadi. Yonida kilonkalari ham bor. Kuzgi mavsum, qishki mavsum. Bu cho'nta qo'yib olsa ham bo'ladi. Cho'nta skuterda, cho'nta modeli nima oldi korpusi. Oldi korpusi. Mhm. Orqasiga qo'shib olmoqchi bo'ladi. Hamma zapchas bor aka. Akkumulyatorlarimiz mana ko'rishingiz mumkin aka. Mana bu kichkina skuterlarning 20 ta akkumulyatori bo'ladi aka. Tepasini bitta olib olsangiz mana o'zini shtrix kodida yozilgan aka. 23 01, ana 8-oy aka. Puli necha puldan? Bu 20 akkumulyatorlarimizni optim narxi $25 qilib beramiz aka. Kattalarichi? Kattalari o'zi narxiga qarab ketar. 32-ligimiz aka misol. $32, $45-ligimiz $50, $55, $60. Narxiga qarab o'zgarib ketaveradi. Mana 62-ligimiz misol $66dan aka. $66. Ming katta akkumulyatorlarimizdan biri. Zadni moslar bor aka, mana 1 tonnalidiki, 600 kiloliki aka. Motori hamma zapchaslarni ko'rsatishingiz mumkin. Hamma zapchas, kamer, balon, motor, miya, hamma yog'i bor aka, mana miyalari mana.
Mana. Shu motorning egalari. Dastavka qilib chiqarib yuborasiz. Dastavkaga ham klikdan pulni tashlab yuborsa, nomerlarimizni yozib qo'yamiz, aloqaga chiqib bemalol sotib olishlari mumkin. Bodo skuteridan. Do'stlar, mana sizlarga Bodo Moto'dan poni abzor qilib ko'rsatib berdi. Zavodda tez kunlarda kanalimizga Rustam Qosim kanalda chiqadi. Noldan motorlar yig'ilishlar tomosha qilasizlar. Zapchaslar Bodo Moto, Bodo bu sklati hamda skuter motorlar terilgan joylari. Sog' bo'linglar, salomatda bo'linglar. Keyingi videolarimizda kuzatib boringlar.